Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, mening huquqim ko'rsatib qonunchilikda yangiliklar va aholi tomonidan kelib tushayotgan savollarga javob berishda davom etadi. Bu galgi mavzumiz yanada qiziqarli. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yil 11-maydagi 2022 yil 2026 yillarda xalq ta'limini rivojlantirish bo'yicha milliy dasturni tasdiqlash to'g'risidagi farmoni hamda xalq ta'limini rivojlantirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Xo'sh, ushbu farmon va qaror bilan tizimda qanday o'zgarishlar bo'lishi kutilyapti? Biz bugun shu maqsadda studiyamizga Bektemir tuman adliya bo'limi bo'lim boshlig'i Oxunjon Eshonqulovni taklif etganmiz. Oxunjon aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Oxunjon aka, sizga savolim quyidagicha: ushbu dasturning asosiy yo'nalishlari etib nimalar belgilangan? Dastlab farmonda belgilangan vazifalar haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Avvalambor prezidentimizni 2022 yil 11-maydagi 134 sonli farmoni bu xalq ta'lim tizimini 2026 yilgacha, ya'ni 2022-2026 yillarda rivojlantirishning asosiy yo'l xaritasi bo'ladigan normativ hujjat hisoblanadi. Bu farmon natijasida bir nechta qarorlar qabul qilinish nazarda turgan, bevosita Vazirlar Mahkamasi qarorlari ham. Xo'sh, ushbu farmon bilan asosiy yo'nalishlar belgilangan ushbu dasturni birinchi masala esa maktab ta'limida ilg'or xorijiy tajribalar asosida ishlab chiqilgan metodikani joriy etish masalasi hisoblanadi. Keyingi masalamiz bu bevosita o'qituvchilar bilan bog'liq. Ushbu dasturda bevosita belgilanyapti. Bunda o'qituvchilarning nufuzini oshirish, ularni moddiy rag'batlantirish va qulay shart-sharoit, ya'ni mehnat faoliyatini olib borish uchun qulay shart-sharoitlar yaratib berish masalasi. Keyingi masalamiz bevosita o'qituvchilarning o'z ustida ishlashi, doimiy yangiliklardan xabardor bo'lib borishi masalasi asosiy o'rin egallaydi. Undan keyingi masalamiz bu bevosita umumiy o'rta ta'lim maktablari o'qituvchilari, direktorlari va bevosita ularning ota-onalari bilan bog'liq, ya'ni o'sha yerda ta'lim oluvchi o'quvchilarning ular o'rtasida doimiy aloqani, ya'ni maktab, mahalla va ota-ona o'rtasida doimiy aloqani rivojlantirib borish. Keyingi masalamiz bu o'quvchilar bilan bog'liq. O'quvchilar, ya'ni dars payti, masalan, ertalab darsga kelsa, abituriyatdan keyin ko'p o'quvchilarimiz bo'sh bo'lib qoladi. O'shalarni qo'shimcha darslar yoki sport to'garaklari tashkil etish orqali ularni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish masalasi. Keyingi masalamiz bo'lsa, bu bevosita xabaringiz bor, bizda aholi soni o'sishi natijasida bevosita maktablarga bo'lgan talab ham oshadi, ya'ni yangi maktablar qurish, rekonstruksiya qilish masalasi bevosita ushbu dasturimizda belgilangan. Doimiy tarzda yangi maktablar, ya'ni qaysidir hududda maktab yetishmovchiligi yoki kapital ta'mirlash ishlari amalga oshishi kerak bo'lsa, doimiy tarzda 26 yilgacha yangi maktablar qurish, rekonstruksiya qilish va ta'mirlash ishlari amalga oshirilishi bu davlat dasturida belgilangan ushbu farmon bilan. Oxunjon aka, ushbu farmon bilan pedagog kadrlarni tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish bo'yicha qanday yangiliklar nazarda tutilyapti? Ushbu prezidentimizning ushbu farmonlari bilan pedagog kadrlar, ya'ni o'quvchilarga bevosita dars beruvchi pedagog kadrlar hisoblanadi. O'sha pedagog kadrlarni tayyorlash, qayta tayyorlash, ularning malakasini oshirish masalasi asosiy yangiliklar kiritilgan. Ya'ni tayyorlash va qayta tayyorlash masalasida xabaringiz bor, bizda pedagogik markazlar bor. Ushbu pedagogik markazlar 2022 yil 1 sentyabr kuniga qadar aniq va tabiiy fanlar bo'yicha xorijiy ekspertlarni ushbu markazlarga jalb qilish vazifasi yuklatilgan. Bundan tashqari, ya'ni ushbu markazlarda pedagog kadrlar ta'lim olgani sababli 2022 yil 1 iyul kuniga qadar ushbu pedagogik markazlarda xorijiy mutaxassislar, xalq ta'limi o'zini professional o'qituvchilari mavjud, ya'ni ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan, ya'ni o'rta maxsus, professional va oliy ta'limdagi mutaxassislarni jalb qilgan holda ularda trenerlar guruhini shakllantirish vazifasi qo'yilgan. Ya'ni trenerlar guruhi aytib o'tdi kimlardan shakllanishi va ularning asosiy vazifasi nima? Trenerlar guruhi bu farmon bilan belgilab qo'ygan 2022 yilni oxiriga qadar O'zbekiston Respublikasidagi barcha maktablarning kamida 20%ida seminar trening mashg'ulotlari o'tkazilishi kerak. Ya'ni yangicha metodikalar bo'yicha maktablardagi pedagog kadrlarni qayta o'qitish masalasi nazarda tutilgan. Bundan tashqari, ushbu pedagogika markazlarida bevosita jalb qilingan trener guruhlariga, ya'ni ushbu pedagogik o'qituvchilariga ularni ish samaradorligiga qarab 100%gacha bo'lgan miqdorda ustama haqlari belgilab borilishi shu farmon bilan belgilangan. Bundan tashqari 2022 yilning oxiriga qadar, ya'ni onlayn tarzda uzluksiz kasbiy ta'lim maxsus elektron platformasi joriy etilishi belgilangan. Bu platformaning nima qulaylik jihatlari bor? Ya'ni ushbu platforma o'qituvchi onlayn tarzda qatnashadi, ta'limdan ajralmagan holda. Ya'ni o'qituvchi ham darsini beradi, darsdan bo'sh paytlarda ushbu elektron platformaga kirish orqali
unda o'zini individual malaka oshirish kurslarini o'taydi. Individual tarzda. Endi yana bitta masala tayyorlash va qayta tayyorlash malakasini oshirish haqida gapirdik. Endi tayyorlash masalasi. Bunda ham yangiliklar mavjud. Ya'ni jumladan 2022-2023 yil o'quv yilidan boshlab, ya'ni joriy sentyabr oyidan boshlab Toshkent Davlat Pedagogika Universitetining faqat kunduzgi ta'lim oluvchi 2-chi va 4-chi kurs talabalari 4+2 shaklida bevosita maktabga jalb etiladi. Bu nima degani? Ya'ni talaba 4 kun davomida o'zini universitetida o'qishini amalga oshiradi. Faqat 2 kun o'ziga biriktirib berilgan maktablarga borib, bu maktablarda dars mashg'ulotlari olib boradi. Bundan bir nechta masala ko'zlangan. Ya'ni birinchisi, ular hali universitetga endi qadam qo'ydi, doimiy repetitorga borgan yoki o'zi maktabda o'qigan, yaxshi o'qigan o'quvchilardan tuziladi bu guruhlar. Ya'ni o'sha o'zi maktabga borib bevosita o'quvchilarga dars o'tib beradi va o'quvchilar qiziqtirgan mavzular bo'yicha ular bilan savol-javoblar amalga oshiradi. Sizga navbatdagi savolim quyidagicha, ushbu farmon bilan pedagog kadrlarni moddiy rag'batlantirish masalasi ham kiritib o'tilyapti-da. Bu borada qanday yangiliklar bor? Ushbu farmon bilan pedagog kadrlarni moddiy rag'batlantirish tizimi ham nazarda tutilgan. Ya'ni 2022-yil 1-sentyabrdan boshlab Xalq ta'lim vazirligi tizimidagi umumiy o'rta ta'lim maktablarida ustama haqlari to'lab borilishi belgilangan. Unga ko'ra xalqaro darajadagi sertifikatga ega bo'lgan o'qituvchilar o'zini oylik ish haqini 50% miqdorida ustama olish huquqiga ega bo'ladi. Bundan tashqari, Davlat test markazining milliy baholash tizimida chet tili bo'yicha olingan sertifikatga ega bo'lgan o'qituvchilar 2025-yil 1-yanvar kuniga qadar 50% miqdorda ustama haqqi, 2025-yil 1-yanvardan keyin 20% miqdorda ustama haqlari olinishi belgilangan. Bundan tashqari, ya'ni o'qituvchilarda bir nechta sertifikatlar bo'lishi mumkin. Bunda har bir sertifikat bo'yicha ustamalar to'lanmaydi. Bunda qaysi sertifikatga ko'proq ustama haqqi to'lanadigan bo'lsa, ushbu ustama haqqi ushbu o'qituvchiga to'lab berilishi belgilangan. Bundan tashqari, yana bir qator o'zgartirishlarimiz bor. Biz bilamiz, til sertifikatlari ma'lum bir muddatga beriladi yoki muddatsizlari ham bor. Bunda bevosita farmonimizda belgilanyapti. Ya'ni til sertifikati olgandan keyin 3 yil davomida, 3 yildan ortiq bo'lishi mumkin emas. Amal qilish muddati davomida yoki 3 yil davomida. Bundan ortiq bo'lishi mumkin emas. Agar muddatsiz bo'lsa, 3 yil davomida oladi. Keyingi yana rag'batlantirish masalasi, bunda Xalq ta'lim vazirligida yuridik shaxs maqomiga ega bo'lmagan Xalq ta'lim vaziri jamg'armasi tashkil etiladi. Ushbu jamg'armaga kimlarga beriladi? Ya'ni o'zini har tomonlama ko'rsatgan, yetuk bilim salohiyatiga ega bo'lgan pedagog kadrlarni doimiy tarzda qo'llab-quvvatlash maqsadida ushbu jamg'arma tashkil etilgan va ushbu jamg'armadan 2022-yil uchun 300 milliard so'm, 2023-yildan boshlab davlat byudjet parametrlarida ko'rsatilib, pul mablag'i ajratilishi ushbu farmon bilan belgilangan. Bundan tashqari, bizda umumta'lim maktablarida kutubxonalar mavjud. Ushbu kutubxonalarda ish faoliyatini amalga oshiruvchi xodimlar mavjud, kutubxonachilar deymiz xalq tilida. Ushbu kutubxona xodimlariga o'zlarining oylik ish haqini 1.2 barobari miqdorda oylik ish haqlari oshirildi, ya'ni ularning oylik ish haqi 20%ga oshirilishi belgilangan. Hozirgi kunda oylik ish haqi bilan bog'liq masala mana shulardan iborat. Ushbu qaror bo'yicha umumiy o'rta ta'lim muassasalarida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar samaradorligini oshirish borasidagi ishlar belgilab berilyapti. Bu qanday ishlar? Shu haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Bevosita O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-yil 11-mayda 241 sonli qarori qabul qilingan. Ushbu qaror bilan 2022-yil 1-sentyabrdan boshlab respublikadagi barcha tuman shaharlarda maxsus komissiyalar tuziladi. Ya'ni maktablarda ma'naviy ma'rifiy ishlar samaradorligini baholash bo'yicha ushbu komissiyalar tomonidan maktablar 3 guruhga ajratiladi, ya'ni yashil, sariq va qizil guruhga. Bunda qizil guruhga tushib qolgan maktablarda doimiy sayyor qabullar, ya'ni korxona, tashkilotlar, taniqli artistlar yoki boshqa shaxslar, motivatsiya beruvchi shaxslar bo'lishi mumkin. Shu shaxslar jalb qilinib, uni sabab va oqibatlari muhokama qilinadi. Nima uchun qizil toifaga kirdi, nima sabab bo'ldi, qanday yechim topishimiz mumkin, qanday bu ishni amalga oshirishimiz mumkin degan savollar qo'yib, ushbu qizil hududdan chiqarish harakati amalga oshiriladi. Oxunjon aka, ushbu qaror bilan umumiy o'rta ta'lim maktablarida axborot kommunikatsiya texnologiyalari infratuzilmasini yaxshilash bo'yicha ham chora-tadbirlar belgilab berilyapti. Shular haqida bir teletomoshabinlarga batafsil ma'lumot bersangiz, bu qanday chora-tadbirlar, bu tizimda qanday o'zgarish bo'lishi kutilyapti qaror bilan?
Xo'sh, prezidentimizning ushbu qaroriga muvofiq axborot kommunikatsiya texnologiyasi sohasida ham bir qator yangiliklar amalga oshirilishi belgilandi. Ya'ni umumiy o'rta ta'lim maktablarini axborot kommunikatsiya texnologiyalarisiz tasavvur bo'lmaydi, ya'ni hozirgi rivojlangan jamiyatda. Xo'sh, ushbu qaror bilan 2022-yil 1-sentyabr kuniga qadar Xalq ta'lim vazirligiga topshiriq berilyapti. 2022-2023 yillarda maktablarda manan eskirgan kompyuterlarni almashtirish bo'yicha Vazirlar Mahkamasiga taklif kiritish, ya'ni bu bo'yicha Vazirlar Mahkamasini ham alohida qarori qabul qilinishi kutilyapti. Bundan tashqari 2023-2024 yillardan boshlab maktablarda manan eskirgan kompyuter qurilmalarini almashtirish uchun mahalliy byudjetlardan 200 milliard so'm va respublika byudjetidan 200 milliard so'm miqdorida pul mablag'lari ajratilishi belgilangan. Bundan tashqari maktablarda o'quvchi sig'imiga bog'liq, ya'ni o'quvchilari 400 nafardan kam bo'ladigan bo'lsa, ularga internet tezligi 40 megabit sekunddan iborat bo'lgan internet tarmoq ulanishi va o'quvchisi 400 tadan oshadigan bo'lsa, 100 megabit sekunddan tashkil etuvchi internet tezligi bo'lishi belgilangan. Bundan tashqari 2023 yildan boshlab har yili 1-avgustda Investitsiya va tashqi savdo vazirligi va Moliya vazirligiga Xalq ta'lim vazirligi o'zining mana eskirgan kompyuterlari to'g'risida ma'lumot berib borish kerak. Bundan asosiy ko'zlangan maqsad umumta'lim maktablarida doimiy tarzda eski kompyuterlarni yangi kompyuter qurilmalari bilan almashtirish imkoniyatini berish maqsadida ushbu tadbir ishlab chiqilmoqda. Yana bir qiziq savol tug'iladi. Ushbu qaror bilan umumiy o'rta ta'lim maktabi o'quvchilarini kasbga qiziqtirish, ularni kelajakda o'zlariga munosib ish topishlari uchun qanday chora-tadbirlar belgilab berilyapti? Rahmat. Bevosita ushbu qarorimiz bilan maktab o'quvchilarini bevosita kelajakda qanday kasb-korga ega bo'lish masalasi ham o'rin egallamoqda. Biz aytishimiz mumkin, hali maktab bosqichida, hali kasb-korni uncha bilmaydi deyishimiz mumkin. Lekin bu bevosita ushbu qaror bilan boshlang'ich sinf o'quvchilarini o'zlarini predmet, ya'ni fanlar doirasida qaysi sohaga qiziqish doirasi belgilab borilishi nazarda tutilgan. Bundan tashqari bizda yuqori sinf o'quvchilari mavjud, ya'ni 5-7, 7-9 va 10-11 sinflar alohida ajratilgan. Ya'ni 5-7 sinf o'quvchilari turli xil tanishuv yoki sayyor uchrashuvlar tashkil etilishi belgilangan turli xil kasb egalari bilan. Bundan tashqari 7-9 sinf o'quvchilarimiz ham mavjud. Ushbu o'quvchilarni kasbga moyilligidan kelib chiqib, ma'lum bir korxonalar, hunarmandchilik markazlari yoki biron bir korxonalarga sayyor ekskursiyalar tashkil etilishi belgilangan. Bundan tashqari bitiruvchi sinf o'quvchilarimiz ham bor, ya'ni 10-11 sinflar. 10-11 sinf o'quvchilari bevosita o'zini hududning ijtimoiy iqtisodiy salohiyatidan kelib chiqib, ma'lum bir kasb-hunarga yo'naltirilishi belgilangan. Rahmat, Oxunjon aka, bugungi studiyamizga tashrifingiz va bildirgan fikr-mulohazalaringiz uchun. Albatta, ushbu farmon va qarorning qabul qilinishi bu mamlakatimizda ta'lim tizimining yanada rivojlanishiga xizmat qiladi. Aziz tomoshabinlar, biz shu nuqtada bugun ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, omon bo'linglar.